Dunyoqarash yangilanmoqda. Parvoz sal baland, yangi zamon bu. Bugun dunyoqarash yangilanmoqda. Parvoz sal baland, yangi zamon bu. Yangicha zamonga hamnafas turgan, dilga payvand bo'lgan bir diliston bu. Ravon yo'lga chiqqan katta qo'rg'on bu. O'zbekiston ichra go'zal bo'ston bu. Ravon yo'lga chiqqan katta qo'rg'on bu. O'zbekiston ichra go'zal bo'ston bu. Qo'rg'onga ko'rk berib ko'rkam binolar, uzukka qo'yilgan ko'zdek yarashgan. Qo'rg'onga ko'rk berib ko'rkam binolar, uzukka qo'yilgan ko'zdek yarashgan. Bir-birlari bilan ko'ngil so'rashgan, ko'ngilga jo bo'lgan ko'ngiliston bu. Ravon yo'lga chiqqan katta qo'rg'on bu. O'zbekiston ichra go'zal bo'ston bu. Ravon yo'lga chiqqan katta qo'rg'on bu. O'zbekiston ichra go'zal bo'ston bu. Samarqand atalmish zebi gardonda yarqirab ko'rilgan tanho marjon bu. Samarqand atalmish zebi gardonda yarqirab ko'rilgan tanho marjon bu. Ezgu ishlar sabab ko'ngli tob bo'lgan, yangicha tus olgan katta qo'rg'on bu. Ravon yo'lga chiqqan katta qo'rg'on bu. O'zbekiston ichra go'zal bo'ston bu. Ravon yo'lga chiqqan katta qo'rg'on bu. O'zbekiston ichra go'zal bo'ston bu. O'zbekiston ichra go'zal bo'ston bu. Ravon yo'lga chiqqan katta qo'rg'on.